Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Urganch shahrimizda ikki qavatli, 140 kvadrat metr bo'lgan, плюс garajini ham ega joyimiz sotuvga chiqdi, aziz yurtdoshlar. Ориентир i Bo'ron заправка dan sal o'tgandan keyin shu uyimiz, yurtdoshlar. Yurtdoshlarimizning gaz, suv, свет, marshrut transportlardan umuman muammo yo'q. Elektrik учётчик lar ham, gaz учётчик lar ham qo'yilgan, yurtdoshlar. Yurtdoshlarimizning eshiklar stachkalar qilingan, kanalizatsiyalar chiqarilgan, fasadlar suvoq holatda. Shashalarimiz tushib turibdi, yurtdoshlarimizning garajini ham ko'rib tanishib ketamiz. Garajimiz ham shunday chiroyli bir garaj qilib qo'yibdilar. Sal ozgina garaj eshik darvozalarimiz chiroyli, zamonaviy darvozalarimiz. Garajimiz stachkalar qilinib turibdi, suvoq holatda. Bu yerdagi narsalar hammasi ketadi, yurtdoshlar. Yurtdoshlarimizning garaji ham katta garaj. Uyimizni ikki tarafini ko'rib tanishib o'tamiz endi. Ikki qavatli, 140 kvadrat metr bo'lgan joyimiz. Eshiklari stachkalari, yurtdoshlar, chiroyli qilib, to'g'ri bir mashinam kelib turadi. Suvlarimiz ham chiqib turibdi, водопровод larimiz. Yurtdoshlarimizni girish eshiklarimiz ham zamonaviy demir eshiklardan, yurtdoshlar. Bismillah deb ichiga ham girdik, yurtdoshlar. Yurtdoshlarimizni birinchi etaji hamma yeri 100% taxta pol, devorlarimiz шпаклёвка holatda. Chap tarafda har bir xonamizni elektrik avtomatlari qilinib turibdi, xonalarimizni отдельный отдельный. O'ng tarafda раковина miz, kafelar qilingan. Bu yerimiz girish eshiklarimiz, ikki oq oynani qildirganlar. Ko'rib, o'ng tarafimizda garajimiz, zal, dalanimiz ham, ko'rib turganlaringiz, dalanimiz 320 11 metr. Katta olingan, baland ekan, baland. Birinchi etaji, aziz yurtdoshlar, beton bilan bosirilgan, plita bilan, ikkinchi etaji og'och bilan bosirilgan. Dalamizda bir katta ikkini qo'yib qo'yibdilar, yurtdoshlar. Akvariyator qo'yilib ketgan. Yurtdoshlarimizni shu zalidan o'ngdan boshlaymiz. Garajimizni usti zali, eshiklarimiz, yurtdoshlarimizni, chiroyli MDF eshiklarimizdan. Yerimiz zalimiz, garajimiz usti, oyoq telar taxta pol qilingan, devorlar шпаклёвка holatda. Aynamiz ko'chaga qaragan, akva plastik aqua radiatorlar ham qo'yilgan, yurtdoshlar. Gaz, suv, свет, marshrut transport umuman muammo yo'q, aziz yurtdoshlar. Yo'lga yaqin joyimiz. Sal yurib chiqsangiz, 28 18 hamma marshrutlarimiz yurib turibdi bu yerda. Bu tarafimiz ikkinchi etajga chiqish bo'ladi. Лестница miz ham bir chiroyli beklab bersangizlar, bu yerda chuyda qo'yish место si, yurtdoshlar. Bu yerimiz oshxonamiz. Oshxonamiz ham oyoq telar taxta pol qilingan. Кухонный mebelimiz qoladi, yurtdoshlar, fartiqlar qilingan. Кухонный mebellarimiz, мойка miz, gaz plitamiz ham toza, yurtdoshlar, bular qoladi. Bu yerimiz ham devorlari шпаклёвка holatda, двухконтурный котёл imiz ham qo'yilgan, stabilizator, reduktorlar, hamma narsasi taq bo'lib turibdi. Hech narsadan muammo yo'q bu yerda. Документ 100% tayyor. To'g'ri oldingiz o'tib notariusga borasiz, shtrixini qilasiz, bitdi, joyisniki bo'ladi. Bu yerimiz санузел imiz, oyoq telari, devorlarimiz kafel qilingan, unitazimiz, vannamiz, раковина miz и aristondan ega. Поручень larimiz ham qoldirib ketganlar. Потолок imizni ko'rib turibsizlar, plastik qilib flaflarimizdan qo'yib qo'yibdilar. Yanimiz bog'ga chiqish. Yurtdoshlar, bog'imizdan chiroyli demir eshiklarni qo'yib qo'yibdilar. Bog'imizdan ko'rib turibsizlar, лестница larimizni buralar. Yurtdoshlarimizni лестница larimizdan qo'yib qo'yibdilar. Bu tarafimiz bog'imizni burchakkalari qilingan, зеленый zonalarına ega, yurtdoshlarimizni. Hech narsadan muammosi yo'q. Водопровод imiz ham chiqib turibdi. Tayyor joyimiz. Kimda kim shunday joylarni qidirib bilgan bo'lsa, bemalol telefon qilib kelib ko'rishi mumkin. Narxini ham aytib o'tib yurtdoshlar, xudo xohlasa, videomizni kuzatib boringlar. Ikkinchi etajga chiqish лестница larimiz taxta yog'ochdan qilingan. Лестница larimiz, ikkinchi etaj chiqish devorlari ham шпаклёвка holatda. Ikkinchi etajga chiqqandan dalanimizni usti dalan olib turibdi, xoll. Yurtdoshlar, yurtdoshlarimizni katta bu yerdan bir beklab bersangizlar, перегородка qilib, bu yerimiz ham katta zal bo'lib tushadi. Bu yerimiz ham zal, ikki спальня miz, yurtdoshlar, yurtdoshlarimizni. Спальня miz eshiklarimizni aytib o'tib ketdik, hammasi MDF chiroyli eshiklarimizdan. Bu yerimiz спальня, yurtdoshlarimizni. Oyoqda laminatlar qilingan. Ikkinchi etajimiz laminat pol qilingan, yurtdoshlar. Akvaynamiz bog'ga qaragan, akva radiatorlar qo'yilgan, ko'rib turganlaringizdek. Bellarimiz ham шпаклёвка holatda. Kelib turib обои qilasizmi, оттечение qilasizmi, yaxshi niyatda o'zlaringiz qilaverasizlar. Yerimiz ham biz спальня miz, yurtdoshlar. Laminatlar to'shalgan, akvaynalarimiz bog'ga qaragan, akva radiatorlari, devorlarimiz шпаклёвка holatda. Bog'cha, maktab, mashina transportlarni aytib o'tib ketdik, yurtdoshlar. Dokumenti tayyor. Joyimiz kattakon deb шпаклёвка holatda. Yerimiz zalimiz. Ikkinchi etajli zali. Binamayaptilar, laminat pollari qilingan, yurtdoshlar. Aynamiz tenda, akva radiatorlari, akva aynalarimiz ko'chaga qaragan. Devorlarimiz шпаклёвка holatda, ko'rib turganlaringizdek. Gelib shuni joy qidirib yurgan arzon narxda joyimizni kimda kim qidirib yurgan bo'lsa, bemalol kelib ko'raverasizlar. Joyimizni ориентир ni yana bir tushuntirib o'tamiz, yurtdoshlar. Bo'ron заправка dan sal o'tganingizdan keyin yo'lni ustida 140 kvadrat metr bo'lgan ikki qavatli joyimiz, yurtdoshlar. Narxini keladigan bo'lsak, narxi 660 million so'm, yurtdoshlar. Gelib, ko'rib, kelishib Alloh taolo, yurtdoshlar. Chiroyli joyimiz, yurtdoshlar, kimda kim ishini jaran qidirib yurgan bo'lsa, bemalol kelib ko'rishlari mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi roliklarda ko'rishguncha omon bo'ling.